Assalomu alaykum VideoNext obunachilari. Mana 1 yil bo'pti ko'rishmaganimizga. Demak, bu yerda juda ham ko'p kommentariyalarda yozishyapti. Qana qilib kanal tersak bo'ladi? Kanal tera olmaymiz deb. Lekin men deta bir 50 ta video qilganman shu kanal terish bo'yicha. Bu yerda mana qaranglar, analitik kanal birinchi bo'lib turib, analitik kanalni ko'rsataman. Bu uje bizde eski kanallar uje ko'rsatilmaydi. Analitik kanallar uje yo'q bo'lib ketgan. TV DVBs TIS bor. Bizga men bu kanal kerak, ya'ni test kerak. Shuni bosamiz. Oddiygina nastroyka bo'limiga kiramiz. Avto nastroyka bor. Hech qanaqa ruchnoy, hech qanday nima ish narsasini o'zgartirmaysizlar, faqat avto nastroykani bosasizlar. Keyin bu yerda sizlarda misol uchun so'raydi. Siz ya'ni shu kanal terishda avtomatik tarzda rozimisiz deb biz OK tugmasini bosamiz. Yi bo'ldi. Unaqa qiyin joyi yo'q. Oddiy holat. Keyin bir 5-10 daqiqa kutasizlar, yi kanal hammasi ko'rsatiladi. Demak, 30 ta 39 ta kanal, kimdadir 80 ta, kimdadir 70 ta. Bu hammasi ham ko'rsatavermaydi, chunki yarimidan ko'pi rossiyalik kanallar, ya'ni ular pulli bo'ladi. Uning uchun siz yo kabelni qilib terishingiz kerak yoki bo'lmasa pul to'lashingiz kerak, o'shanda ishlashi mumkin. Demak, bu yerda mana kanallar kelib chiqdi. Men sizlarga ko'rsataman, mana Milliy TV, Zo'r TV. Mana hamma kanallar ko'rsataman. Bu Zvezda, Rossiya, Eurosportlar hammasi pulli. NTV mana kuluch rasmi turibdi. O'zbekiston kanallarini mana men bittan ko'rsanglar bo'ladi. Mana O'zbekiston kanal, Yoshlar kanali, Yoshlar TV, Toshkent va shunga o'xshagan. Mana kinoteatr. Hamma o'zbekcha kanallar chiqadi. Bu yerda keyin radio ham, O'zbekiston radiolari chiqadi. Antennes faqat Yunusobod, Toshkentga qarab turgan bo'lishi kerak. Agar siz Qozog'iston yoki Tojikiston, Qirg'iziston tarafiga burab qo'ysak, Qirg'izistonga, Qozog'istonga burab qo'ysanglar, faqat Qozog'iston yoki Qirg'izistonni telekanallari ko'rsatiladi. O'shaning uchun sizlar Yunusobod, ya'ni Toshkentga qaratib qo'yinglar.